geliy paydo bo'lganda bizani koinotimiz uch minut yashab qo'ygan teleportatsiya mavjudmi o'n uch butun o'ndan yetti milliard yil avval paydo bo'lgan dopler effekti bor quyoshga o'xshagan ikki yuz milliardta yulduz bor gaplaringizga juda ham qo'shilaman hablgacha galaktika degan tushuncha bo'lmagan okay, kelganingiz uchun rahmat assalomu alaykum rahmat taklif qilganlaringiz uchun mana shu man mana shu sizlar bilan studiyada bo'lganimdan bag'oyat xursandman mana shu yozni issiq kunlari chiqqanda ko'ngil yayraydida bu yil yoz uncha issiq bo'lmadi odamlar har <sum> xil anaqa bashoratlar aytayotgundi hozircha issiqni sezayotganimiz yo'q man mana shu yerga ham piyoda keldim o'tib ham ketdim qaytib keldim lekin issiqligini sezmadim suvni sezmadinizmi sezmadim shuni aytmoqchiman bu yil unday issiq emas kecha o'lib qo ho'p hozir mana podkast boshlanishidan oldin kvant fizikasi haqida gaplashayotgandik va nusxalash ya'ni kvant uh, zarrachalari orqali nimadir nusxalash mumkinmi ya'ni teleportatsiya mavjudmi shu haqida gaplashayotgandik uh, balki mumkindir deb qoldingiz man uh, aytamanda hech qachon bir nima bo'lmasligini uh, aytmang chunki -e. bo'lishi mumkin o'sha uchun odam uh, uh, bir nimani aytishi mumkin lekin uh, tabiat uh, aytgani bo'ladi uh, agarda tabiatga ma'qul bo'lsa o'sha bo'ladi bitta o'sha gapingizni qaytaraman odamlarga ham pin point qilib ketishimiz uchun kvant zarrachalarini ichida ma'lumot bo'lgani uchun o'zi atomlarni ichida ma'lumot bo'lgani uchun va har bir ma'lumotni nusxalash imkoniyati bor bo'lgani uchun kvant fizikasi yordamida o'sha ma'lumotni o'tqizib nimadirni nusxasini boshdan qurish mumkin deb aytdingiz shunchaki podkastni shu narsadan qiziq qiziq fikrdan boshlamoqchi edim lekin savolim boshqacha bo'ladi siz bilan astronom sifatida gaplashishdan oldin ozgina bilimlarimni yangilatib oldim kecha va bilishim bo'yicha hozirgi paytda dunyo paydo bo'lishining bir nechta nazariyalari paydo bo'lgan mana man bilamanki katta portlash katta portlash deyiladimi o'zi o'zbek tilida yoki boshqacha qanaqadir katta portlash katta portlash deyiladi katta portlashni biza qaydan bilamiz va nazariyasi qayerdan paydo bo'lgan mani bilishimcha mana televizorlarni yoqayotganimizda yoki radioni yoqayotganimizda pamehalar paydo bo'ladiku odamlar aytishicha bu o'sha şey katta portlashni haligacha ham qanaqadir qoldiqlari to'g'rimi ya'ni uni chirog'i qolmagan bo'lsa ham ko'rinmayotgan bo'lsa ham shu anaqa radio qanaqadir to'lqinlari qolgan va ıı, bu o'sha katta portlashni bi qoldiqlari deyishadi lekin yana bitta kashfiyot paydo bo'ldi e, yangi bilim paydo bo'ldi mana jeyms webb teleskopini yaqinda qo'llashgandan keyin qarashsa bir nechta işte yangi juda judayam katta galaktikalar galaktikalarni ko'rib qolishdi bittasini nomi esimda qoldi glas z o'n uch adashmasam odamlar aytishi bo'yicha mana katta portlash bo'ldi undan keyin har xil galaktikalar kattalashishni boshlagan katta lekin ana shu ikkita glas z o'n uch masalan shunchalik kattaki va shunchalik qadimgi galaktikaki u o'zini yoshi uchun to'g'ri kelmaydi ya'ni o'zini yoshi uchun juda katta va ana shu katta portlash nazariyasini xavf ostiga qo'ydi desak ham bo'ladi shekilli shu haqida nima deb o'ylaysiz yo'q man o'ylayman bitta narsada biza fizika fani bu tajribaviy fan man gipoteza qilishim mumkin juda chiroyli nazariya yaratishim mumkin lekin u tajribada tasdiqlanmasa u nazariya badiiy asar bo'lib qoladida endi anaqada nima uchun fizika man aytamanda fizika bilan astronomiya bir xil narsa jarayonlarni o'rganadida nima uchun fizika astronomiyadan ayri biz aytamiz fizika deymiz astronomiya deymiz astronomiya fani fizikaga qaraganda juda qadimiy fan ellik ming yil ham oldin yuz ming yil avval ham astronomiyaga qiziqish bo'lgan buni siz so'rashingiz mumkin qayerdan nimaga bunday deyapsan isboting bormi mana masalan bu fizika fanini isboti o'sha uh, nyutonni asari bor yo galli gallini asari bor yo arastuni asari bor o'sha aras uh, asarlar manga aytyaptiki fizika uh, birinchi asar arastuni yo ibn sino mana masalan ibn sinoni ko'p uh, uh, bizani aholi biladiki bu anaqani uh, meditsinani asoschisi lekin mana uh, shen kerol uh, yaqinda uh, uh, dunyodagi o'nta buyuk g'oya degan uh, targ'ibot qildi amerikalik olim и o'shani ichida ibn sinno anaqa uh, uh, e'tirof etilgan o'sha mm -hmm. fizikani asoschisi sifatida mm -hmm. nima uchun chunki mana bu uh, arastu oldin fizika nima bo'lgan fizika bu asosiy mexanika mana masalan o'sha asosiy obyekt bu anaqa o'q yoydan chiqqan o'q qanday uchadi mana shu savolni ko'p qiziqtirgan o'sha arastuni arastu aytganki bu havoga bosadi havo keyin orqasiga qaytib uni yitaradida o'sha uchun o'q tarqaladi bu ibn sino bu nazariyani targ'ibot qilganda u aytgan yo'q bunday bo'lmaydi degan agarda degan havo bo'lmaganda degan havoni qarshiligi bo'lmaydi va o'q doimiy tezlik bilan cheksiz tarqaladi degan demak degan o'qni massasi o'zgarmaydi o'sha uchun massasini tezligiga ko'paytirsangiz impuls saqlanadi impuls saqlanish qonuni ibn sinodan taklif etilgani hozir e'tirof etilyapti bu degani mana masalan hozir man aytamanda kosmik kemalar chiqyapti osmonga mana hozir bizada revolyutsiya bo'lyaptida astronomiya kosmologiyada revolyutsiya nimani hisobiga bo'lyapti bizada o'sha kosmik teleskoplar kosmosga chiqyapti endi man aytyapman har bitta kosmik e, teleskopda kosmosga chiqayotgan kosmik teleskopda e, e, ibn sinoni g'oyasi yotibdi e, impuls saqlanish qonunini e, e, asosida bo'lib yotibdi endi mana bu mana e, bularni hammasini anaqasi bor isboti bor uni asarlari bor va uni asarlari bo'yicha siz e, o'rganishingiz mumkin endi siz mani aytyapsiz yuz ming yillik asar yo'qku deysiz Ma, man aytaman bor asar mana anaqani toshlarga ta -ta yozilgan yozuvlar yo mana o'sha angliyada o'sha soat topildi anaqa toshdan ta yasalgan Uj, o'shalarni agarda analiz qilib ko'rsak umri yuz uh, ming yilga tengda bu nima to'g'risida ko'rsatyapti astronomiya fani qolgan fanlarga qaraganda qadimiy fan bunga qiziqish bo'lgan lekin ilmiy jihatdan mana kosmologiyani ham olsangiz man aytaman o'sha ptolemeygacha hammasi anaqa mif deymiz mana ertak yo cho'pchak simon bo'lgan mana masalan o'sha tekislikni usti tashvoqani ustida o'tirgan tashvoqa yana bir nimani ustida pulni ustida shunga o'xshagan nazariyalar bo'lgan lekin birinchi kosmologik nazariya ptolemey tomonidan yaratilgan putalimey nazariyasi bo'yicha o'sha koinotni markazida yer joylashgan va qolgan hamma jismlar uni atrofida aylangan buni ham o'zini asoslari bo'lgan va bu astronomiyani ayriligi bitta hisobiga astronomiya boshqa tabiiy fanlardan farqi shundaki astronomiya kuzatuv fan bu astronom passiv kuzatuvchi mana hmm. masalan fizik tajriba fizik u ikkita protonni tezlashtirishi mumkin bir birisibilan urishtirishi mumkin u o'sha ta tajriba sharoitlarni o'zgartirishi mumkin u aktiv tajriba qilishi mumkin lekin astronomda tajribani tabiat qiladi hmm. tabiat qiladi o'shani siz passiv kuzatishingiz kerak agarda passiv kuzatmay uxlab qolsangiz mana ikkita qora o'ra uh, bir biri bilan to'qnashdi deylik siz uxlab qoldingiz ru unaqa hodisa bir, una bir million yildan keyin kelishi mumkin o'sha uchun astronom fizikka qaraganda hushyor turishi <laughs> kerak u har doim o'sha bo'layotgan koinotda koinotimiz bepoyon koinotda bo'layotgan hodisani vaqtida kuzatish kerak agarda kuzatmay qolsa bunaqa hodisa o'n million yildan keyin kelishi mumkin o'sha <laughs> uchun bu juda muhim bu nuqtai nazardan va siz aytayotgan bitta narsada bu uh mana masalan biza fizikada tajriba qilganda biza aniq natija olamiz aniq ma'lumot bo'ladi bu kosmologiyada siz ekstrapolyatsiya qilasiz hozirgi -huh. kunni anaqasini olasizda ma'lumotlarini o'sha bular hammasi -huh. mana masalan siz aytyapsizku kuzatuv fan deyapmiz astronomiya albatta hamma narsa kuzatuvdan kelgan kuzatuv kuzatganimizda ilk bor man aytamanda mana shu tashqariga chiqasizda hozir unaqa mana sizlar samarqandga borib keldik dedingizlar to'g'rimi samarqandga borguncha nechta radar bor ko'chada ko'p juda ko'p radar bor radar o'sha tezlikni o'sha davlat avtomobil nazorati anaqasini asosiy daromadidan bittasi radar lekin radarni nimagao ixtiro qilingan va nimani o'lchagan u ilk bor radar astronomiyada yulduzlarni tezligini o'lchash uchun ixtiro qilingan dopler effekti bo'yicha galaktikadagi yulduzlarni tezligini o'lchash kerak bo'lgan yo galaktikalarni tezligini o'lchash kerak bo'lgan demak bizada o'sha astronomiyada qo'llaniladigan radar bizaga e, obyektlarni qanday tezlik bilan te harakat qilayotganini ko'rsatadi o'sha hablni hmm. ilk bor qilgan o'sha hablni e, eng katta kashfiyoti shundaki hablgacha galaktika degan tushuncha bo'lmagan galaktika degani mana yulduzlar to'plami mana hozir biza bugungi kunda aytyapmiz mana bizani e, somon yo'li degan galaktikamizda ikki yuz milliardta yulduz bor deyapmiz tasavvur qiling ikki yuz milliardta yulduz mana ularni ichida quyosh bitta oddiygina kichkina yulduzcha quyoshga o'xshagan ikki yuz milliardta yulduz bor va bunaqa galaktikadan yuz milliardta bor tasavvur qiling o'sha uchun mana shu hozirgi uh, kuzatuvlarimiz shuni ko'rsatyaptiki uh, koinotdagi uh, yulduzlarni soni uh, mana bu dengizni sathidagi plyajlar borku plyajlardagi qumdan ko'ra ko'proq ularni soni juda juda ko'p demak yulduz juda ko'p endi o'sha kuzatuv shuni ko'rsatyaptiki mana o'sha habl ko'rsatdi bu galaktikalar bir birisidan uzoqlashib ketyapti <sisun> bu o'sha habl yigirma to'qqizinchi yilda isbotladi u ham disputda bor boshqa limetr ham o'sha koinot kengashini jorj limetr ham undan avval ham kuzatgan ekan endi bitta mana masalan hozirgi kunda bitta savol tug'ilyaptida inglizcha gapirish kerakmi yo'qmi degan to'g'rimi endi mana limetr habldan avvalroq qilgandi bu kuzatuvlarni lekin limetrni bitta farqi limeter o'sha qilgan kuzatuvlarini fransuz tilida yozgan a habl ingliz tilida yozgan a ingliz tili bu hozirgi kunda xalqaro til o'sha uchun buni olgan natijalari tez tarqalgan o'shag uchun habl nomi bilan qolib ketgan mana bizar ikki yilmi uch yil oldin venada o'sha xalqaro astronomik jamiyatni general assambleyasi bo'ldi shu masala ko'tarildi mana shu xabl qonuni xabl limetr qonuni deb atay, ataylik degan uh, taklif etildi uni muhokama qilindi lekin u qabul bo'lib qolib ketdi endi bitta muammosi shundaki o'sha payti qabil bu natijalarni targ'ibot qilganda bir ikkitasi aytgan limetr ham shunaqa narsalar muhokama qilib eighth... yotuvdi deganda habil aytgan man fransuzcha bilaman man tarriba qilaman deganda o'shani maqolasini tarjima qilgan lekin nimagadir o'sha asosiy anaqasi paragrafi ikkimi uch beti o'sha kuzatuvlar bo'lgan paragrafini tarjima qilmagan ekan vaqti bo'lmaganmi hmm. nima bo'lmagan natijada o'sha anaqalar tarixda qolib ketgan o'sha uchun bu tarixda qolib ketmasligi uchun til juda muhim endi bu bitta narsa mana shu yigirma to'qqizinchi yildan boshlab biza galaktikalar bir birisidan tarqalib ketayotganini aytilgan lekin endi o'sha o'n uch butun o'ndan yetti milliard yilga qaytib borsangiz boshlang'ich nuqtaga u yerda cheksiz zichlik bo'lyaptida moddani zichligi cheksiz bo'ladi и savol odamlar qo'yib boshlagan aytgan agarda zichligi koinotni cheksiz bo'lgan bo'lsa degan uh -huh. temperaturasi qanaqa bo'lgan degan qaynoq uh -huh. bo'lganmi degan yo sovuq bo'lganmi qaynoq bo'lgana bilishim bo'yicha yo'q endi ikki xil olimlar bo'lganda ular ikkita lagerga bo'lingan bir bir anaqasi mana zildovich yakob borisovich masalan o'sha hozir katta kashfiyotlar qilingan u o'sha paytda aytgan yo'q bu sovuq bo'lgan degan yo bu o'sha georgiy gamov qirq uch qirqinchi yillarda qirq uchinchi yillarda nazariya yaratgan aytgan bu qaynoq bo'lgan degan bu temperaturasi juda juda yuqori bo'lgan degan mana siz o'sha aytgan bir ming to'qqiz yuz oltmish beshinchi yilda penziyasia vilson peniyas vilson buni tasodifiy aniqlab qoladi ular o'zlari fizik emas muhandis bo'lgan bel laboratoriyasida bel laboratoriyasida o'sha rupor antenna bilan ishlaganda tasodifan o'sha relikt nurlanishini topib qolgan hozirgi kunda o'sha relikt nurlanishni temperaturasi ikki butun o'ndan yetti keli shu relikt nurlanishi bitta tushuntirib ketsa ketsak relikt nurlanishini mana bunday tushuntiramizda mana bu boshlang'ich koinot juda qaynoq bo'lgan qaynoq bo'lgan endi mana bizar aytamizku anaqa yaderniy sintez mana vodorod bombasi to'g'rimi vodorod bombasi qayerdan energiya oladi bizada yengil elementlar vodorod bilan vodorod bir birisindan birikib geliy paydo bo'ladi geliy paydo bo'lganda o'sha energiya ajralib chiqadi endi bu boshlang'ich koinotni temperaturasi shunaqa yuqori bo'lganki bizada vodorod paydo bo'lgan vodorod keyin bir birisinan jipslashib geliy paydo bo'lgan lekin mana bu geliy paydo bo'lganda bizani koinotimiz uch minut yashab qo'ygan temperaturasi koinotni o'n darajasi o'n kelvin bo'lingan ildiz osti t t ni sekundada olasiz o'shanga mm -hmm. man sekundani qo'ysam uh, uch minutni temperatura tushib ketadi mana shu mm -hmm. million gradusdanga tushadi a unda уjе sintez bo'lmaydi Mm -hmm. unda uh, tushib ketgandan keyin sintez bo'lmay qoladi bizada koinotimizdagi hamma elementlar boshlang'ich anaqalar faqat vodorod va geliydan iborat bo'lgan mm -hmm. mana hozirgi kunda ham bizada asosiy anaqasi uh, uh, tarkibi bu vodorod va geliy vodorod va geliy paydo bo'ldi undan og'ir elementlar uh, paydo bo'lishiga imkon bo'lmagan koinot sovib qolgan mm -hmm. endi bu koinot sovib qoldiku bular lekin plazma holatda bo'lgan plazma holatda bo'ldiki bizada foton anaqadan elektronga keladida elektronda sochiladi hmm. u o'sha uchun tarqalmagan sochilavergan sochilavergan bizani hmm. koinotimiz oydin bo'lgan bu ıı, temperatura sovib boravergan uch yuz sakson ming yil bo'lganda bizani koinotimiz uch yuz sakson ming yil, yil bo'lganda uch kelvin uch ming kelvin bo'lgan uch <im> ming kelvinda sizda neytral atomlar paydo bo'lgan neytral atom bo'ldiki <im> foton tarqalib ketavergan foton oxirgi safar o'sha uh, atomlar bilan o'sha ionlar bian elektronlarbilan uh, ta'sirlanganda -ta elektronlar bilan keyin erkin uh, ta uh, tarqalib boshlagan o'sha <im> uchun <ushe im> bizada hozirgi kunda o'sha bizani uh, koinotimizni uch yuz sakson ming yil yoshidagi uh, rasmi bor chaqaloq mm -hmm. koinotni rasmi bor o'sha chaqaloq koinotni rasmiga qarab biza hozirgi kundagi anaqalarni uh, uh, tushuntirib berishimiz mumkin mm -hmm. bu bu narsa juda bizga qo'l kelgan biza o'sha uh, hozirgi kundagi kosmologiyani o'sha rasm bo'yicha tushuntiramiz chunki bu o'sha uh, fluktuatsiyalar bo'lganda temperatura yo zishtlikni fluktuatsiyasi o'n darajasi minus besh o'n darajasi minus besh fluktuatsiya bo'lgan bu juda kichik o'zgarishda bunday olganda to'g'rimi o'sha o'n darajasi minus besh bo'lmay o'n darajasi minus olti bo'lsa ham o'n darajasi minus to'rt bo'lsa ham bizani koinotimiz paydo bo'lmaydi faqat o'n darajasi minus besh to'g'ri kelyapti mana bu kompyuterni hozirgi <usurki> zamonda raqamli tajriba juda rivojlanib ketdida o'sha boshlang'ich koinotni ham raqamli tajriba qilsangiz o'n darajasi minus besh bermasangiz chiqmayaptida mm -hmm. endi biza savol tug'iladida ta. o'sha tabiatimiz o'n darajasi minus beshni qayerdan oldi buni u milliard marta tajriba qildimi yo bir martada chiqardimi uni ham biza bilmaymiz mm -hmm. o'sha uchun lekin hozirgi strukturalar paydo bo'lishiga biza eng katta yutug'imiz o'sha koinotimiz uch yuz sakson ming yil bo'lgan paytdagi uh, tasviri bor rasmi bor rasmian bundoq uh, qizil ko'rinishdagimi adashmaam yo'q bunday aylana bo'ladi globusga o'xshagan uh -huh. ichida dog'chalar bor qizil dog'lari bor i ko'k dog'lari bor mana masalan qizil dog' bo'lsa man aytadi o'n darajasi minus besh u mikro kelvinga qaynoqroq unaqa ko'k dog' bo'lsa o'n darajasi minus besh yo o'n mikro kelvinga sovuqroq uni anaqasi mana nimaga buni biz bu tasvirni o'sha oltmish beshinchi yili penzia olganida bu tasvir unaqa tekis bo'lgan unda hech qanaqa dog' bo'lmagan bu dog'ni olish uchun o'sha wmap mep plank kobe degan kosmik teleskoplar chiqarilgan osmonga va mana shu kosmik teleskoplar hozirgi kunda plank teleskopi juda katta sezgirlik bilan o'shani ko'rsatib beryapti bu nima uchun kosmosga uh, chiqarishimiz kerak teleskoplarni degan savol bo'ladida nima uchun man har bitta chiqarayotgan anaqam ki, kilogram oltindan olmosdan qimmat bo'lib ketadida nima uchun manga shu naqani <alphabet> teleskopni nah yerga qo'yib kuzatmasam kuzatsam bo'lmaydimi degan savol tug'iladida de to'g'rimi that savol <sulisive> buni uh, javobi juda oddiy bizada mana masalan a, bitta hodisa bo'libdi yulduz deylik yulduzdan bizaga foton yuz ming yilda kelyapti yo bir million yilda kelyapti mana shu fazodan o'tganda bu buzilmasdan kelyapti qanday paket bo'lsa o'sha uşa... anaqada kelyapti o'tib o'taz yo'q atmosfera блокировка qilyaptida the. atmosfera juda ingichka bo'lsa ham bu juda bemaza bizani juda ingichka atmosferamiz o'sha elektromagnit to'lqinni anaqasi deylik o'sha biza ko'rayotgan o'sha to'rt mingdan yetti ming akstrimgacha o'tkaradi uni ham bulg'ab beradi m n man aytaman faraz qiling sizda oq ko'ylagingiz bor oq ko'ylagizga birdanga yog' poxta anaqa sachratib yuborsa u oqligi qoladimi to'g'rimi u o'shanday koinot faqat o'sha to'rt ming yetti ming aksremgacha o'tkaradi uni ham buzib i keyin radio diapazonda o'tkaradi qolgan nurlarni blokirovka qiladi umuman o'tkarmaydi endi hozirgi kundagi radio astronom qanaqa astronom u xonada o'tiribdi anaqa lekin tashqariga kameralar qo'yib qo'yibdi tashqarida nima bo'layotganini ko'ryapti oldin o'sha kamera bo'lmagan bitta kichkinagina tuynukcha bo'lgan tuynukchadan ko'rgan u tuynukcha ham ichiloy loy chang pang bo'lganda hozir u tashqariga kameralarni qo'yib mazza qilib o'tirib <laughs> <utrup, laughs> kuzatyapti a bu sizga revolyutsion kashfiyotlarni keltirdi mana biza parast qilmagan narsalar paydo bo'ldida bu mana masalan man hozirgi kunni astronomiyadagi kashfiyotlaridan zavq il olyapman <imitim> kundan kunga ko'proq ma'lumot kelyapti bu biza uchun bayram bayram ketidan bayram bo'lib bo'libyapti biza juda juda xursandman man masalan bunaqa kashfiyotlarni astronomiyada va kosmologiyada shunaqa kashfiyotlar qilinayotgan erasida yashaganlar yashaganimdan man anaqa juda anaqa mamnunman qachon birinchi kosmik teleskop qo'yishgan yo'q kosmik teleskoplar u o'sha oltmishinchi yetmishinchi yillarda chiqarib boshlagan lekin hozirgi paytdagi bum bum deylik o'sha avval bo'lmaganda hozirgi kunda mana masalan man aytaman odamzoddan so'rashadi qaysi kashfiyot odamzodda eng buyuk deb aytsada de, man aytaman bir ming to'qqiz yuz ellik yettinchi yili oktyabrdagi kashfiyoti bu odamzodni eng buyuk kashfiyoti bir ming to'qqiz yuz ellik yettinchi yil oktyabr oyida bizani odamzod yerni gratatsion maydonini yengib o'tib sun'iy yo'ldoshni kosmosga chiqardi uh -huh. mana o'shandan boshlab kosmik era boshlandi mana uh shu kosmik erani anaqasini man, man bugun siz bilan gaplashib turganimda ham sezib turibman hayotga kirib keldi kosmik era mana masalan tashqaridagi taksi haydovchisi ham unaqa kosmossiz hayotini tasavvur qilmaydi chunki unga mana buyurtma keladi u unaqasini gps bo'yicha oladida o'sha joyiga yetib boradi u mana masalan siz bilan gaplashyapman mana bu noutbuk nima uchun bu noutbuok juda yengil yo telefon yengil bu kosmosga chiqaraditgan anaqani elementlarni texnika yengillashtirish kerak bo'lgan natijada mana masalan man eslayman es o'n oltmish besh degan anaqalar bo kompyuterlar mana shu binoni yarmi ketaydiuyuter uni qilayotgan operatsiyasini mana bu hozirgi telefonni operatsiyasi ham ko'proq qiladida natijada buni nimaga rivojlantirish kerak bo'ldi chunki kosmosga chiqayotgan materiallar yengil bo'lishi kerak natijada man hozir kompyuterimni o'zim bilan ko'tarib yuraman bitta emas ikkita uchta kompyuter ko'tarib yuraman to'g'rimi to'g'ri o'shani aytyapman bu ham o'sha kosmik tadqiqotlarni rivojlantirishni natijasi o'sha kosmosga kerak bo'ldiki ular rivojlandi va mana masalan scd kamera to'g'rimi bu ham nimaga kelib chiqqan mana masalan hozir astronomiya institutiga borsangiz bularda o'sha kartoteka borda u astronomiya institutdagi o'sha uni shkaflarni javonlarni ko'rsangiz juda og'ir to'lib ketgan bular o'sha plastinkani olishda juda to'lib ketgan unaqa qanday saqlashni bilmagan keyin bu ccd kamera ixtiro qilingan o'sha teleskoplar uchun ilk bor hozirgi kunda bu teleso <laughs> ccd kamera har bitta anaqada telefonda ham uchta sd <laughs> kamera turibdi lekin ıı, astronomiyada ishlatilayotgan kamera boshqacha kamera <laughs> hozirgi kunda mana masalan ıı, u kamerani narxi bir million dollar ham turishi mumkin yaxshi scd kamera bir million dollar desa m n hayron bo'lmayman astronomiyada ishlatilaotgan chunki u yerdagi sezgirlik u yerdagi o'sha ajratib olish imkoniyatlari juda yuqori u yerda boshqa uskunalar bo'lishi kerak mm endi -hmm. mana shu uh, atmosfera agarda zarar bo'lsa savol tug'iladida mana masalan o'zbekistonni uh, qanday ustunligi bor mana shu masalada endi mana uh, dunyoda astro nuqtalar deymizda o'sha astro iqlimi joy. -ha, astro iqlimi yaxshi bo'lgan joylar deylik mm -hmm. mana masalan sobiq sssr uchun uh, maydanak observatoriyasi uh -huh. qashqadaryoda joylashgan ikki ming olti yuz metr suv uh, sathidan tepalikda bunaqa sharoitga ega faqat lasilla bor paranal bor va maydanak bunaqa uh, astro iqlimi juda yaxshi bo'lgan munaqa uh, hududlar dunyoda kam uh -huh. mana masalan man Uh, ko'p xizmat uh, safariga chiqqanman deb o'sha xizmat safariga chiqqanda mana bu yevropada bo'lsangiz man uh, chiqasiz osmonga qaraysiz yulduz yo'qda chunki bulut bulut yopilgan agarda yulduz bitta ikkita ko'rib qolsam bu manga baxtda и uh unaqaga -huh. e, borsangiz ham osiyoga borsangiz mana shanxayga borsangiz o'n besh metr ham ko'rinmaydi ужe unaqa payt juda unaqa shunaqa anaqa vaziyat lekin o'zbekistonda agarda siz dashga chiqsangiz sizga yulduzlar qo'lingizga qo'nadi bu bizada o'sha asosiy muammo bu o'sha havodagi namlik borku u o'sha suvni atomlari unaqa anaqa sochilib turadida bizada quruq havo va toza natijada astro iqlim nuqtasidan o'zbekistonni sharoiti juda yuqori o'shag uchun men aytaman o'zbekistonda yashab turib astronomiyaga qiziqmaslik yo shug'ullanmaslik buni rivojlantirmaslik bu gunoh bo'ladi uh -huh. bu men aytaman tasavvur qiling bu anaqada braziliyada futbolni rivojlantirmaslikka teng deyman o'shag uchun bizada astronomiyaga qiziqish azaldan mana masalan o'sha o'zbek xalq ertaklarini o'qisangiz hammasi yulduzga yo oyga taqalgan bo'ladi Ni nimaga bu ta'siri bor nimaga e oh, e bu yulduzlarni oilani ta'siri bor hamma ertaklarga chunki kechasi osmonga chiqib uni har kuni ko'rgandan bu o'sha anaqaga yotgan man aytamanda odamzod ko'rgan narsasini e anaqa bizani e anaqamiz dunyomiz chiroylida juda lekin biza o'sha chiroyli dunyoni mana ikki o'lchamli qog'ozga tushirishni bilishimiz kerak mana shuni ikki o'lchamli qog'ozga tushirishni odamzod maromiga yetkazganda master bo'lgan odamzod o'sha uch o'lchamli chiroyli dunyoni yigirma olti harf yordamida juda chiroyli izohlashga o'sha uchun odamzodga qilgan ishlari uchun a besh ketishi kerak shu narsani eslatib qoldingiz bizani region shu astronomiya uchun juda judaham to'g'ri kerakligini aytganingizdan keyin esimga kelib qoldi mana pitalemey haqida gapirishni boshladingiz bilishim bo'yicha astronomlar bi mana pitalemeydan boshlab undan oldin bitta ikkita astronom qandaydir nazariya keltirishgan masalan o'sha geotsentrik nazariyani keltirishgan xato bo'lsa ham qanaqadir asos qi'ib qo'yishganda u asos u asosga asoslanib keyin keyingi astronomlar ularni xatosini to'g'ilab ular bergan to'g'ri bilimlarni olib yana yangi qanaqadir kashfiyotlarni qilishni boshlashgan mana shu astronomlarni hozirgi bilimimizgacha olib kelgan zanjirida bizani regiondagi astronomlar qayerda joylashgan yo man hozir aytaman bunga qarangda astronomiyani rivojlaniishi har xil bo'lganda man aytdimku qadimiy astronomiya bo'lgan ular T tosh toshga qaragan soyaga qaragan <imans> astronomik soat qilgan kechasi bir nimani yozib to toshlarga yozib qo'yganda u naka, u astronomiyani biza muhokama qilmaymiz endi <imans> uh, astronomik uh, kuzatuv uh, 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 observatoriya yordamida kuzatib boshlagan endi kuzatib boshlaganda buni anaqasi uh, uh, optik teleskop mana uh, uh, bir o'n yilcha ikki ming to'qqizinchi yili astronomiya yunesko uh, tomonidan astronomiya yili deb e'lon qildida de? mm -hmm. nima uchun chunki okay. o'sha galileya galiley teleskopni ixtiro qilganiga to'rt yuz yilligi bo'ldi mm -hmm. demak galileya galileygacha uh, optika ishlatilmagan mm -hmm. optika ishlatilmagan davrda ulug'bekni observatoriyasi eng yuqori cho'qqiga chiqqan o'sha mm -hmm. optik te teleskopsiz kuzatuvlarni natijalarini eng yuqorisi ulug'bek tomonidan yaratilgan va bitta narsasi manga juda quvonarli o'sha hozirgi yigirma birinchi asrda bu astronomiyani olasizmi fizikani olasizmi fan jamoaviy fanga aylandida mm -hmm. bitta muammoni ustida minglab o'n minglab e ilmiy xodimlar ishlayotibdi o'sha uchun hozirgi kunda nima uchun havolaga juda e'tibor beryapti havola sizni o'sha xalqaro hamkorlikda ishlashingiz indikatori <im> qanchalik siz ko'proq xalqaro hamkorlikda ishlasangiz sizni nufuzingiz shuncha oshib boraveradi chunki siz birgalikda ishlaysiz o'sha ulug'bekni maktabida ilk bor minglab odam u yerda nafaqat kuzatuvchi matematiklar bo'lgan boshqa faylasuflar olimlar minglab olimlar o'sha bir ming o'n sakkizta uh, yulduzni koordinatasini kuzatish bilan shug'ullangan va o'sha asari zi o'shani isbotlayapti man aytyapmanku asar ko'rsatyapti qanaqa natijaga ular erishgan mm -hmm. uni agarda hozir ichini ochib ko'rsangiz uni ichi to'la trigonometriya hozirgi matematik ham hayratlanadi uni ichidagi natijalarini ko'rsa o'sha uchun rivojlanish o'sha matematik nuqtai nazardan o'sha astronomik instrumentsiz bo'yicha kuzatish imkoni bo'yicha eng cho'qqiga yetgan o'sha ulug'bekni kuzatuvlari okay, deylik endi uh -huh. boshqa narsa aytaman mana hozir man ibn sina to'g'risida gapirdim siz e, biza tushundik e u nafaqat meditsinani asoschisi fizikani ham asoschisi ekan asoschilardan bittasi uh -huh. e, eng um, nufuzli asoschilardan asosiy asoschilardan o'sha bo'g'inda tursa arastu keyin kelyapti ibn sino keyin deylik galio galiley isak nyuton mana shu liniyada kelyapti astronomiyadachi deymiz astronomiyada man bunday deyman mana bu o'ta yangi yulduzlar borda o'ta yangi yulduz degani bu odamzod juda go'lda o'sha o'ta yangi yulduz deb portlagan yulduzni aytgan mana masalan sizda hozir lampochkangiz qo'ysa qanday qo'yadi birinchi kattalashib ketadi sharaq qitadida'ha sharaq qi keyin portlaydi o'shanday bu o'sha so'ngan yulduz sharaq qitib portlaganda и unaqa yorqin bo'lib ketgan o'sha yorqin bo'lganda odamlar aytgan e o'ta yangi yulduz o'ta yangi yulduz osmonda paydo bo'ldi degan u bir oyda ikki oyda so'nib yo'qolib ketgan o'sha unaqa o'ta yangi yulduzlar teleskop ixtiro qilinguncha o'sha bir ming olti yuz o'ninchi yil deylik bir ming olti yuz to'qqizinchi yilgacha beshta o'ta yangi yulduz kuzatilgan yozuvlarda man aytamanda ma u kuzatilgan bo'lishi mumkin o'n mingta ham <im> lekin yozuvda qolgan yozuvda ya, qolgani <im> beshta bo'lgan o'shalarni ichida bir ming oltinchi yi yili ibn sino tomonidan kuzatilgan o'ta yangi yulduz demak beshta o'ta yangi yulduz kuzatilgan bo'lsa ulardan <laughs> bittasi ibn sinoda bu katta narsa man aytaman bu o'sha şey, yigirma foiz o'ta yangi yulduz ibn sino tomonidan anaqada e, qolingan mana o'sha uchun <laughs> biza aytaman o'sha chiziqda agarda chiziqda ketaversa ibn sinoni meditsinani boshida turibdi deylik gippokratdan keyin o'sha chiziqda ketayotgan bo'lsa bu anaqada fizikada ketib yotibdi astronomiyada ham o'zini joyini egallab olganda u xato qilganmi yo'qmi degan savol borda man o'sha kitob o'qiganman unaqani klaudio ptolemeyni jinoyati degan endi bundayda astronomiya bu kuzatuv mana sizlar kecha samarqanddan keldik dedizlarda samarqandda afrasiyob poyezdda bordizlarmi yo yo'q mashinada afrasiyob poyezdida bordizlarmi yo'qmi yurganmiz mana masalan afrasiyob poyezdiga minsangiz <hı> ketayotganini qayerdan bilasiz chunki qaraganingizda bu oynadan da, oynadan qaraganingizda daraxtlar ketaveradida sizga nisbatan to'g'rimi hmm. buni man germaniyada ice poyezdga minsam buni yaqqol sezaman chunki ular juda yumshoqda yo'llari yumshoq o'shanda bu yurganda unaqa bo'lmaydi sezilmaydi yurayotgani osmonga oynadan qaraganda daraxtlar ketib qolaveradida endi ptolemey kuzatgan yulduzlarga yulduzlarga qaraganda yulduz joyida turgan <laughs> mana <laughs> bir yildan keyin qarasa ham o'sha joyida turibdi keyin aytgan agarda yer harakatlanganda degan yulduz menga nisbatan yurishi kerak degan demak yer o'rtada anaqa joyida turibdi degan o'sha kuzatuvdan kelib chiqqan endi savol tug'iladi entri deyiladi o'aha kuzatuvni natijasida endi savol tug'iladida nimaga bunday anaqa bo'lgan deganda chunki u yulduzlar juda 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 uzoq bo'lganda agarda mana yurganingizda даже oyga qaraganingizda ham oy kechasi yuringda oy sizga nisbatan yuradi oy juda yaqinda a bu buanaqa sizni tezligingiz kichik bo'lsa ham juda yaqin bo'lgani uchun sezyapsiz u yer juda katta tezlik bilan harakat qilinyapti o'ttiz kilometr sekund tezlik bilan harakat ketyapti lekin o'sha tezlikda ham harakat qilganida bu anaqa yulduzlar harakat qilmagan chunki yulduzlar bizaga nisbatan juda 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 uzoqda bo'lganda a uni juda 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 uzoqdaligini u tasavvur ham qilmaganda natijada o'sha kuzatuv tajribadagi kuzatuvlarini noto'g'ri talqin qilinganda и o'sha geotsentrik nazariya o'sha o'n oltinchi asrgacha hukmronlik qilganda mana shu aytgancha ahamiyat bermaganmisiz har xil multfilm yoki kinolarda masalan astronomiya bilan qiziqmaydigan odamlar uchun har xil multfilm yoki kinolarda masalan qo'lni cho'zib yulduzni olib oliolishadiku man mana shunaqa narsalarga juda ham qarshiman masalan chunki astronomiyani hali o'rganmagan astronomiyani hali nimaligini tushunmagan yosh kichkina bolalarga masalan mas yani yeah. yuldız yeah. mana shu yulduzni qo'lni cho'zib olish mumkin deb shunaqa tushuncha berishadiki xuddi yulduzlar shu yerni atrofida juda judaham yaqin yurgandek bundaq kichkina kichkina nuqtalar bo'lgandek u yulduz boshqa yulduzda mana masalan u meteoritda agarda bu meteorit oddiy toshda u mm -hmm. to, tosh bizani atmosferaga kirganda atmosfera bilan unaqa qarshiligini natijasida u yonadida yonib u yulduzga o'xshab ko'rinadi hmm. o'sha uchun u yulduz emas u unga toshni olib beryaptida <laughs> atmosferada <laughs> lekin u toshni ham olib berib bo'lmaydi chunki u tosh qaynoqda qaynab ketadi to'g'rimi to'g'ri to'g'rihli hali aytgancha ko'p narsa cho'pchakdan iboratda lekin cho'pchak bermasangiz odamzod tushunmaydi mana masalan buni to'g'ri o'sha mana fizika maktab fizikasida ham ko'p narsalar juda soddalashtirib berilgan ular o'sha haqiqatga to'g'ri bo'lmasligi mumkin lekin o'shanday qilib bermasa tushunmaydi tushunmaydi o'quvchilar o'sha uchun bizani asosiy maqsadimiz man aytamanda agarda san ilmiy xodim bo'lsang yo olim bo'lsang to'g'rimi va qilayotgan ishingni o'sha beshinchi sinf bolasiga tushuntirib olmasang deyman unda fan bilan shug'ullanma o'sha e, biza bilishimiz kerakki qanday ommalashtirishimiz kerak biza shug'ullaniayotgan murakkab e, ilmiy tadqiqotlarni agarda uni ommalashtirib ommaga keltirishni bilmasak unda bu fan bilan shug'ullanishimizdan nima foyda to'g'rimi to'g'ri boshqalarga <laughs> yetkazib berolmasak boshqalarga yetkazib berishimiz kerak va yangi avlod shakllanishi kerak mana shu narsaga qiziqish kerak va eng quvonarlisi man aytaman oxirgi paytlar bizada agarda e, muhandislikka qiziqish katta bo'lsa o'zbekistonda e, bu bo'ladi chunki man mana bu e, yaqinda al xorazmiy maktabiga ba, bordim va o'sha yerdagi bolalarni bilimga chanqoqligidan hayratda qoldim hmm. agarda bizada shunaqa oltin avlod tanlanib shakllansa bizani kelajagimiz porloq bo'ladi man mana shu prezident maktablaridagi va mana shu hozirgi maxsus maktablarda o'qiyotgan o'quvchilarni ko'rib kelajak ishonchim kundan kunga ortib boryapti bu juda yaxshi o'zgarishlar bo'lyapti va bu buni natijasini biza yaqin orada ko'ramiz yaxshi sal temadan hozir gapirayotgan gapingizdan uzoqlashadigan bo'lsak savolim qolib ketdi yo' o'sha savolingiz qolib ketdi boshdaki endi mana bu o'sha eslatib o'shaham bo'ladiesa aytyapti mana shu uch yuz million yillik anaqalarga ge taqalganda juda katta galaktikalar paydo bo'lgan o'sha nazariyaga soya solyapti o'n uch butun o'ndan yetti milliard yil avval paydo bo'lgan bular hammasi man aytaman bular kosmologik model mana masalan e, yigirma birinchi asrgacha bizani kosmologik modelimiz shunaqa ediki bizada modda bor edi to'rt foiz moddani Na, naqasiga asoslangan biza to'qson olti foiz modda borligini hozirgi kunda o'sha yetmish uch foizini biza qorong'i energiya deymiz yigirma uch foizini qorong'i modda deymiz o'sha to'qson olti foiz modda koinotda borligini to'g'risida biza tasavvur ham qilmagan edikda de? mana hozir yigirma birinchi asrda u o'zgardi umuman bizani koinotimiz boshqacha ekan <ELL> uh -huh. biza o'sha hey, model o'sha kosmology hozirgi kunda mana inglizchada aytganda lyamda cdm model deydida lyamdasi <says> o'sha dark energy bu ham yigirma birinchi asrda paydo bo'ldi cold dark matersham yigirma birinchi asrda u model o'sha bor modelga shuncha narsa qo'shildi endi hozirgi kunda biza bilamizki Uh, yulduzlar paydo bo'ladi uh, evolyutsiya natijasida uh, evolyutsiyada bizada qaysidir etapda yulduz paydo bo'ladi keyin yulduz yashab so'nadi keyin qora tuynukka qora uraga yo neytron yulduz yo oq uh, uh, mittiga yo boshqa obyektga aylanadida endi o'sha uh, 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 jarayonda bitta narsa borki agarda uh, ikki yuz uh, quyosh massasidan ortiq yulduz bo'lsa bu edington uh, chegarasi deydi edington chegarasi ikki yuz quyosh massasiga teng bo'lgan chegara mm -hmm. undan katta yulduz dunyoda yo'q koinotda yo'q mana bizar nazariyadan chiqyapti koinotni kuzatyapmiz ikki yuz quyosh massasidan og'irroq bo'lgan yulduz koinotda yo'q mm hech -hmm. qanaqa kuzatuv unaqa ikki yuz quyosh massasidan og'ir yulduzni ko'rmayapti endi bu e, evolyutsiyasi natijasida bu yana o'sha anaqa şey, bo'ladi o'ta yangi yulduz bo'ladida oa i oxirida o'ttiz quyosh massalik eng maksimum o'ttiz quyosh massalik qora tuynuk paydo bo'ladi <re Britannik> demak yulduzlar evolutsiyasida paydo bo'layotgan obyekt bu maksimum o'ttiz quyosh massasiga teng endi <re Britannik> <re Britannik> galaktikani markaziga qarasak galaktikani markazida har bitta galaktikani markazida maxluq yotibdi uni massasi o'n milliard yo oltmish milliardgacha bor hozir oltmish olti milliard quyosh massasigate o'ttiz milan o'n milliardni orasida qancha farq bor to'g'rimi xo'sh endi savol tug'ilyapti qayerdan paydo bo'ldi bu obyektlar qayerdan bu o'sha bizada hozir bitta anaqa tug'ilib qoldida mana masalan anaqa biologlar so'raydidi tuxum birinchi paydo bo'lganmi tovuq yo tovuqmi degan biza ham hozir shu savolga javob bera olmayapmiz galaktika birinchi paydo bo'lganmi yo markazdagi o'ta massiv qora o'ri o'sha uchun biza hozirgi kunda o'sha anaqasini to'liq tushunmayapmiz o'sha simulyatsiya qil qilinib yotibdi o'ylashimizcha ko'p qora o'ralar bir birisi bilan to'qnashib anaqa bo'lgan o'sha yerda bizada muammo bor o'sha o'ta massiv qora o'rani biza taxminan tushunyapmiz qanday paydo bo'lganini lekin qanday paydo bo'lganini bilmayapmiz o'sha uchun bu yerdagi savollarni uh, uh, javobsiz savollar so ham borda qanday paydo bo'lgan mana o'sha savollarga javob bersak keyin o'sha qanday qilib og'ir galaktika birdanga paydo bo'lganini ham balkim tushunib qolarmiz o'sha uchun bizada aytyapmanda biza o'sha yerni nima farqimiz bor bizani fiziklardan fiziklar bu jarayonni tajribada ko'rishi mumkinda biza lekin tajriba qilib inflatonni yarata olmaymiz o'sha yuqori energiyada biza faqat nima qilamiz biza orqaga qaytib o'sha yerda nima bo'lganini bilishga harakat qilamiz o'sha hozirgi uh, juda модный deymiz ный modaga kirgan kosmologiyadagi model bu inflyatsiya modeli uni o'sha alan alangud keyin kirjit linde starobinskiy muxanov mana shu olimlar rivojlantiri boshlagan yetmishinchi saksoninchi yillarda chunki kosmologiyada muammolar paydo bo'lgan va u inflyatsiya modelida bizani koinotimiz yo'qlikdan paydo bo'lgan juda kichkinagina mayda zarracha bo'lgan inflaton degan zarracha bo'lgan va juda qisqa vaqtda o'sha o'n darajasi minus qirq uchdan o'n darajasi minus o'ttiz ikki sekundgacha o'n darajasi o'n darajasi o'n darajas ikki barobar bar bizani koinotimiz shishib ketgan juda katta inflatsiya bo'lganda natijada bizani koinot paydo bo'lgan yo'q narsadan <in> endi <in> bu model e, bu lekin gipoteza nima uchun deydi bu hamma narsani yaxshi tushuntirayotgandir hozir mana masalan o'sha yerda сингуulyarnost muammosi bor yana hozir bizani koinotimiz tekisda endi bu savolga biza javobni bilmayapmiz nima uchun bizani koinotimiz tekis mana masalan biza mana bu xonada o'tiribmizda lekin biza globusda yer aylana to'g'rimi <laughs> lekin bu xonada o'tirganda manga bittasi aytsada biza ayna globus, ustida o'tiribmiz sharni ustida o'tiribmiz desa men aytaman qanaqa man bu kuzatuvdan ko'ryapman man hamma tomonga qarasam hamma joy tekisku man anaqani tashvaqani ustidagi tekisligda o'tiribman deymanda to'g'rimi o'shanday bizani hozirgi ko'rayotgan koinotimiz ham teppa tekisda o'sha uchun biza inflyatsiya modeliga ishonyapmiz chunki biza juda o'sha bir tarafdan qarab juda kichik sohani ko'ryapmizda biz o'sha uchun unaqa ingliz tilida bunday edi univers deydida naa koinotni hozir bu inflyatsiya modelida multivers paydo bo'lganda bunaqa universlar ko'p bizar bittasini bitta sohada o'sha payti bir birisini signal bilan almashayotgan joyini bizar kuzatuv kosmologiya deymiz mana shuni ko'ryapmiz o'sha uchun bizani juda kichik joyini ko'rganimiz uchun bizani koinotimiz tekis bo'lishi mumkin mumkinmi mü? mana biza mana bu nuqtadan koinotga qarayotgan bo'lsak mm -hmm. agarda imkoniyat bo'lganda masalan bu, bu nuqtadan qaraganimizda umuman boshqa narsalarni ko'rib qolgan bo'lishimiz mumkinmi mü? bundayda bizani koinotni markazi yo'q markazi mm -hmm. yo'q bo'ldiki mana portlaganda markaz bo'lmaydiku o'sha uchun buni qaysi nuqtadan qarasangiz ham bir xil bo'ladi izotropda u u izotropligini biza bilyapmiz agarda siz man aytamanda koinotimiz bir jinsli va izotrop deymiz siz aytasiz ya aldama deysiz nimaga deysiz aytasiz man osmonga qarasam somon yo'li ko'rinadi u yerda yulduz ko'proq boshqa joyga qarayman yulduz kamroq keyin man bir tomonga qarasam planeta bor mana u qanaqa bu bir jinsli nimaga uh mani -huh. aldayapsan deysiz to'g'rimi man aytaman yaxshi endi mana masalan a to'rt qog'ozni olaylik deyman a to'rt qog'ozni ustiga qarasak qanaqa uh -huh. bir jinsli endi uh -huh. man uni anstrem tomonga ketaversam to'g'rimi kichik masofaga ketsam ichida struktura paydo bo'ladi to'g'rimi ichidagi atomlar anaqalar paydo bo'ladi siz yoki yrdalashib ketaiz bir jinslik buziladi demak bizani koinotimiz yuz megaparsek masofadan boshlab bir jinsli o'sha yuz megaparsekni koinotni har qanday joyiga bitta kub qilsamda kubni anaqalarini taraflarini yuz megaparsek olib qo'ysam ichidagi modda bir xil bo'ladi yo'nalishga ham qaramaydi unaqaga ham qaramaydi demak bizani koinotimiz bir jinsli va izotrop buni ham qayerdan keldi bunaqa narsa o'sha uchun i yana bitta juda katta murakkab masala bor buni buni bu mana qorong'i energiya qorong'i modda qayerdan keldi degan savollar bor bular bor graitatsion ta'sir qilyapti lekin nimaligini bilmayapmizda o'sha uchun biza bilmagan narsani qorong'u deymizda masalan xonaga kirsangiz foton bo'lmasa qop qorong'u bo'ladi ichida nima borligini bilmaysizda 'shunig uchun qorong'i deysiz o'sha uchun biza o'sha koinotni to'qson olti foiz moddasi nimaligini bilmaganimiz uchun ha bu qorong'i modda deyapmizda bu qorong'i energiya lekin uni nimaligini bilmaymiz endi o'sha uchun bu yerda uh, btr borda mana bizada koinotda biza hammamiz moddadan iborat bizada lekin antizarra borda har bitta zarrani antizarrasi bor endi savol tug'iladi nima uchun bizani koinotimiz antizarradan iborat emas mana masalan bizada elektron bor pozitron to'g'rimi elektron bilan pozitron bir biri bilan to'qnashsa bum bo'ladida gamma kvantga aylanadi yuz foiz energiya ajralib chiqadi to'g'rimi agarda bizada hozir koinotda anti modda bo'lganda bizada energiya muammosi bo'lmaydi chunki biza bu yerdan bir kilo moddani qo'yaydik u yoqdan bir kilo anti moddani qo'yaydik u o'zbekistonga o'n yilga yetadigan energiya chiqaydi to'g'rimi uni bir tomchidan tomchilatdiu reaktorga to'g'rimi energiya chiqaveradi lekin unaqa anti modda yo'q o'shani mana masalan boshlang'ich koinotda bir milliardda anaqaga anaqa deylik kvarkka antikvarkga antikvark bilan kvark, uh, anti -kvark, anti -kvark, anti -kvark, kvark anigilyatsiya bo'laverganda bir milliardtasida bittasi uh, tirik qolgan uh -huh. bitta kvark tirik qolgan endi uh -huh. mani ichimdagi har bitta elementar zarra o'shanaqa мясоробкаdan o'tganda u o'sha shunaqa toplanganki mingta bir milliardta anaqadan zarradan tirik bo'lib chiqqan o'shandan hmm. biza iboratmiz hmm. o'sha uchun man ma ma u, u savolga ham javob yo'q nima uchun bir milliardda <laughs> anaqani anigilyatsiya qilib bittasini tirik qoldirgan tabiat u bu o'sha ah. juda juda bu yerda jumboqlar ko'p o'sha uchun ma man aytamanda man hozirgi kunda bu nima bo'lyapti astronomiya kosmologiyada kashfiyotni orqasidan kashfiyot kelib yotibdi mana gratatsion to'lqinlar topildi o'sha qora o'ralar yuz yil avval bashorat qilingan bo'lsa ham ularni ular nomzod edi nomzod qora qorao'ralikka biza bilaydik to'qson to'qqiz berguldan keyin mingta to'qqiz bilan u o'ralikka nomzod edida lekin hozir ilk bor o'sha uni uh, suratini oldik surati deganda nima surati uni qorovuri hamma narsani yesa nimasini surati nimada deydi endi e uh -huh. e de, uh -huh. mana o'ruslarda bitta ibora borda sanga deydi teshik kulchani teshigi deydi bu sanga teshik kulchani teshigi deganda sanga hech nima yo'q degani bu teshik kulchani tasavvur qilishingiz uchun mana o'sha yuriy nikulinni anaqa uh, ka, kavkaz asrasini uh, ko'rgan bo'lsangiz o'sha Uža... teshik kulchani bu nikulin yeydida to'g'rimi keyin tepaga o keyinaa mixga osilib qoladida keyin ha deydida kallasiga pak qilib tutishadida ana o'sha teshik kulchani teshigi kimga kerak to'g'rimi bizaga kerak bo'ldida o'sha teshik kulchani teshigi o'sha teshik kulchani teshigini orqasidan nobel mukofoti olinyapti hozir u hali olinmadi lekin olinadi bu o'sha teshik kulchani ilk bor ko'rdik endi u kulchani teshigi nimaga qiziq sizlarga deyaptida endi o'sha teshik kulchani o'lchami bir tomondan juda muhim и uni pachoq agarda pachoq bo'lsa biz undan ham yaxshi agarda teshik kulchani teshigi pachoq bo'lsa bu juda zo'r nega a chunki o'sha qora urani bor yo'q ikkita parametri borda bittasi massa biz aytamiz sochi yo'q deymiz ikkinchisi aylanish momenti agarda u tez aylanayotgan bo'lsa o'sha teshik kulchani teshigi pachoq bo'ladi agarda u aylanmayotgan bo'lsa bu aylanadi ideal bo'ladida o'shag uchun bizaga pachog'i qiziqroq chunki agarda qora o'ra aylansa uni o'sha energiyasini ajratib olish mumkinda o'shani hisobiga biza energetik nuqtai nazardan bu obyektlar juda qiziq bo'ladi man aytaman bu hamma joyda o'sha kichik ta'sir prinsipi ishlaydi tabiat hamma joyda iqtisod qilishni harakat qiladi va energiyani manbasi bo'lishi kerak hamma joyda mana masalan yulduzda bizani quyoshimizda termoaер sintez yengil elementlardan og'iri paydo bo'ladi energiya ajralib chiqadi endi qorag'urada energiya nimani hisobiga o'sha aylanish energiyasi kinetik energiyasini biza elektromagnit energiyaga ajratadida uni biza o'sha aktiv galaktik yadro sifatida ko'ramiz demak har bitta astrofizik jarayonda energiya qayerdan chiqishini tushunsangiz masalani yechasiz o'sha uchun bu buna juda muhim masala biza tushunishimiz kerak qayerdan energiya kelyapti chunki biza kuzatishimiz faqat o'sha hozirgacha elektromagnit spektri bo'yicha edi hozir bu hozir bum bo'lyaptida man aytaman o'sha o'n yetti nol sakkiz o'n yetti deydidi o'n yettinchi avgust ikki ming o'n yettinchi yili man aytaman yigirma birinchi asrni eng buyuk kashfiyoti qilindi eng buyuk kashfiyoti nimadan iborat bu o'sha ikkita neytron yulduz bir biri bilan to'qnashganini kuzatdik и bunda nimasi yaxshi bo'ldi buni o'sha jarayonni bizar gravitatsion to'lqin orqali ham kuzatdik va elektromagnit to'liq spektr orqali kuzatdik va buni hozir inglizchada bu multi messenger deydidi multi mesenger yo anaqada o'zbekchaga tarjima qilsak ko'p kanallik astronomiya bo'lyapti biza bitta obyektni elektromagnit to'lqinlari orqali va gravitatsion to'lqin orqali kuzatdik va bu bizaga juda katta ko'p jumboqlarga javob berdi mana masalan o'sha o'rta asrlarda qanday qilib oltin paydo bo'lgan qanday qilib uran paydo bo'lgan mana shu savollarni mana evolyutsiya bo'ladi yulduzni ichida термоядерный sintez ketganda temirgacha moddalar paydo bo'ladi temir mana masalan siz o'tinni tashlaysizku nqaga pechkaga nima qoladi kul kul unaqada kul bu anaqa energetik jihatdan axlat Mm -hmm. to'g'rimi unda energiya ajratib bo'lmaydi bu temir uh, koinotni axlati energetik mm -hmm. jihatdan bu axlat agarda bu temirgacha yetib kelsa bo'ldi temirdan uh, energiya chiqarib bo'lmaydi bu axlat yig'ilaveradi o'sha uchun ham mana hozir xonada qarasangiz ham temir dehqoni chunki unaqada <laughs> axlat ko'proq bo'ladida to'g'rimi yerni unaqasiga qarasangiz <laughs> foydali qazilmalariga hmm. temir juda ko'p asosiy muammo nimadan no iborat bizada tabiatdagi zarralar bular hammasi abadiy bo'lishi kerakda juda katta o'sha yarim yemirilish vaqti bo'ladida hmm. yarim yemirilish vaqti juda katta bo'lishi kerak chunki qurilgan atom ko'p <gallion> yashash kerak <é> edi to'g'rimi <gallion> endi bizada o'shanaqa abadiyga o'xshagan zararlar bor proton o'sha asosan protondan и neytron ikkisini qo'shib qo'shibanaqa qilishimiz kerak edi to'g'rimi stabil yadro yaratishimiz uchun neytron ham kerak lekin neytron o'sha og'ir elementlarda neytron ko'proq ham kerak muammo shundaki neytron tez achib qoladi u neytronni yashash davri bor yo'qi o'n to'rt o'n o'n besh minutda o'n to'rt o'n besh minutda u proton bilan elektronga anaqa qaytib keladi u o'sha uchun bizani neytron bizada muammo neytron yo'q tabiatda chunki neytron anaqaga lekin og'ir elementlarni yaratishimiz uchun bizaga neytron kerak endi savol tug'iladi qayerdan olamiz biz neytronni sun'iy ko'rinish chiqarish kerak endi mana tabiat qanday qilyapti bizada yulduzlar evolyutsiyasida mana masalan juda yengil yulduz bo'lsa bizani quyoshimizga o'xshagan u oq mettaga aylanadi u qiziq emas endi u uh, ham uy, qiziq lekin bunchalik qiziq emasda endi mana bu uh, neytron yulduz o'sha ikki quyosh massasi bir yarim quyosh massasi bo'lsa oxirgi stadiyada masalan u to'rt besh quyosh massasiga yo uch quyosh massasiga teng bo'lsa anaqasini tashlaydi qoldig'i bir yarim quyosh massasi bo'ldi ana shunaqa obyekt bir yarim quyosh massasi bo'lgan obyekt bu neytron yulduzga aylanadi hmm. bu aqada mana oddiy atomni olsangiz eng og'ir e elementlarda uch yuzta nuklon borda uch proton bilan neytronlar soni uch yuzta maksimalni eng og'irlarida mana o'sha uranga qarasangiz ham ikki yuz to'qson ikkida ikki yuz to'qson ikkita bor to'g'rimi endi neytron yulduzni ichiga qarasangiz ichida o'n darajasi ellik yettita neytron bor o'n darajasi ellik yettita neytron bor ikkinchi neytron yulduzda endi ikkita neytron yulduz bir biridan to'qnashsa o'n darajasi ellik yetti neytron o'n <laughs> darajasi ellik yetti neytron bilan to'qnashadida

to'la o'sha bilan to'g'ri keldi natijada bizar bildik o'sha bizani yerdagi og'ir elementlar uran yo platina yo oltinlar ikkita neytron yulduzlar to'qnashuvida paydo bo'lgan ularni miqdori albatta anaqaga qaraganda kamroq o'sha uchun man aytaman mana sizda sho'rva borda sho'rvani ichida sho'rvani pishirasizku ichida kartoshka bo'ladi sabzi bo'ladi bir joyda go'sht bo'ladi to'g'rimi o'sha go'shtlik joylar o'zbekistonga tushib qolganda <laughs> chunki u bunday tushyaptida bir joyga tarqalib ketadida bir xil joyga ko'proq mana masalan o'zbekistonda olsangiz o'sha uran kelayotgan bo'ldi сопутвующий oltin keladi chunki o'sha elementlar e, tushib qolganda meteoritga o'xshab tushganmi yani yo'q yo'q u unaqaga bunday anaqaga tarqalib ketadi bizani yer sistemasi mana quyosh sistemasi paydo bo'lguncha bu to'rt yarim milliard yil avval paydo bo'lgan biza aytyapmiz o'n uch butun o'ndan yetti milliard demak to'qqiz butun o'ndan ikki milliard yil koinot yashagandan keyin bizani quyoshimiz sistemamiz paydo bo'lgan ungacha keraklicha yulduz portlagan anaqa o'sha og'ir elementlar tashlangan kerak bitta ikkita neytron yulduz bir birisi bilan to'qnashib to'qnashib o'sha og'ir elementlar paydo bo'lgan keyin bizani quyosh sistemamiz paydo bo'lgandemak o'sha nuqtai nazardan man aytaman agarda biza odamzodni olsakda odamzod hozir mana bir birisi bilan tortishadi nimanidir olmaydi bir nimani qiladi lekin man bitta narsani na aytishim mumkin biza hammamiz bir birimiz bilan qarindoshmiz biza hammamiz o'lik yulduznida paydo bo'lgan elementlardan iboratbiz mm -hmm. mana masalan bu e, asosiy element bu vodorod koinotda to'qson ikki foiz modda bu atom to'qson ikki foiz atom bu, bu vodorod sakkiz foizi geliy boshlang'ichdan hozir boshqa elementlar paydo bo'lyapti lekin ularni miqdori baribir kam endi o'sha e, nima dehqoni vodorod dehqon edi to'g'rimi ko'p anaqa atom vodorod endi odam odamni o'ziga qarasangiz ham nimadan asosan iborat odam atomlardan yo'q atomlardan qaysi atomlardan vodorod vodorod bo'ladi chunki bizani bizaniamiz asosiy suyuqlik bu suv suvdan bo'lsa sv где то oltmish foizi odamzodni ham vodoroddan iborat qolgan elementlar o'sha mayda mayda qo'shimcha lekin bu nuqtai nazardan albatta siz quruvchi bo'lsangiz sizda qaysi e, modda ko'proq bo'lsa o'shani asosan ishlatasiz mm -hmm. o'sha e, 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 mm -hmm. tabiat ham shunday to'g'rimi hamma joyda biza shu anaqani sxemani ko'ryapmiz o'sha uchun bu vodorod dehqon endi vodorodni yoqyapti yulduzlarda yoqyapti o'sha uchun man aytamanda tabiat energiyani mana yulduzlarda vodorod yoqishdan olyapti endi <laughs> bu odamzod buni tushunyapti aytyapti e tabiat vodorodni yoqilg'i sifatida ishlatyapti shuncha yulduz unaqa qumdan ko'proq yulduzni yoqib qo'yibdi vodorodni yoqib endi biza savol qo'yamizda o'zimizga odamzod yoqoladimi oladimi vodorodni bu masala uje ellik yildan oshdi bu masala qo'yilganiga elliginchi yillarda qo'yilgandir buldir avvalgi asrni endi vodorodni ishlatyapmiz vodorod bombada o'sha atom bombasi birinchi portlaydi temperaturani yuqori qiladida и vodorod bir biri bilan to'qnashib katta energiya ajralib chiqyapti lekin bu не управляемыйda uni biza olmaymiz endi savol tug'ilyapti boshqar bo'ladigan anaqani ishlatib bo'ladimi deyatibtida mana masalan tabiat bu masalani yechgan bu o'sha gravitatsiya orqali gravitatsiya moddalarni hammasini yig'ib turadi u yerda o'n, on million gradus bo'ladimi yuz millionmi ushlab turaveradi a odamzodda ushlash masalasi anaqa o'sha e, boshqariladigan termoad sintezni agarda biza eplasak unda <laughs> energiya manbasi bizada tabiatdan o'rganamiz tabiatda vodorod ko'p biza yoqaveramiz keyin u mm. asosiy vazifa hozir odamzodda turgan o, ener ener energetik nuqtai nazardan qanday qilib o'sha boshqaradigan termoyad sintezga ye yetishimiz kerak bu o'shanaqa uskunalarni oti takamak deyiladi bu o'sha ko'p yillardan beri shug'ullanyapti hozirgi kunda o'sha takamakda anaqani termoядерniй sintezni ushlashga muvaffaq bo'lyapti xitoyda уже moshn moshna vodorodda moshinalar yurishadi hozir yo'q yo'q u boshqa narsa u boshqa narsa u boshqa narsa bu vodorod термоядерный sintez o'shani bular hozir vaqtini ko'paytiryapti man o'ylayman agarda mana shu narsani biza erishsak anaqa muammo e, qolmaydi energetika bilan aбsolyut muammo qolmaydi chunki vodoroddan ko'proq narsa yo'q va biza tabiatga o'xshab vodorodni yoqaveramiz bizaga energiya mm -hmm. hmm. energi kerak bo'lsa vodorodni yoqamizda uni elektr energiya qilamiz keyin elektromobilda yuraverasiz mazza işte, qilib так что uni anaqasi man aytyaptiman agarda mana shu masala yigirma birinchi asrda yechilsa bizada umuman hech qanaqa muammo qolmaydi energetik nuqtai nazardan ya'ni agarda o'zimiz planetamizni keyin buzib tashlamasak xulosa qiladigan bo'lsak hozir mana energiya manbalarimiz tugayapti o'zi yerda shu deb yo'q u tugayotgani yo'q bundayda bu energiya manbasi man aytaman bizada qanaqa man oldin ham ko'p o'ylardimda qanday energiya masalan energiya agarda bizani quyoshimiz to'rt yarim milliard yil yashadi yana to'rt yarim milliard yil yashaydi to'rt yarim milliard yilga quyoshni energiyasi bor bizada o'sha uchun bizada muammo bunday olganda yo'q tugayotgan qaysi energiya tugayaptidey bu аккумулированный energiyada o'sha yuz million yil avval o'sha neft bo'lganku u ham o'sha quyoshni energiyasi o'sha fotosintez uh, bo'lganda sizda um, daraxt paydo bo'lgan daraxt tushirib uh, neft yo gazga aylangan -ka -ka u ham quyoshni energiyasi qachondir siz uni akkumulyatsiya qilgan yer o'shani ishlatyapmiz u tugagani quyosh agar o'chirib qo'ymasa bizada muammo yo'q lekin quyosh to'rt yarim milliard yilgacha o'chmaydi так что uh, bu yerda man o'ylayman energetik nuqtai nazardan bizada muammo yo'q uh, agarda lekin biza o'zimiz sun'iy quyoshni yaratsak sun'iy quyosh degani o'sha nazoratda qiladigan термоядерный sintezni boshqara boshqarib bo'ladigan термоядерный sintezni agarda yetishsak unda marra bizaniki biz nafaqat tabiat yoqadi vodorodni biza ham yerda o'tirib yoqaveramiz vodorodni uniu ishimiz zo'r u wow. wow. super bo'ladi manm super ma, mana masalan mani anaqam aytadiku mechta deydiku ma, mandan so'rashadi qanaqa orzularing bor desada man aytaman bitta orzu o'sha termo sintez bo'lsa bo'ldi ishimiz mana talaba o'qishlarga qanaqa orzuing bor desa man aytaman agarda mana bakalavr talabalari har bittasi Uh, almashuv bo'yicha to'rt yilni ichida bir marta chetga borib kelish imkoniga erishsak ana unda bizani maqsadimizga erishgan bo'lamiz va man aytaman agarda ilmiy almashuv bo'lmasa shakllanmaydi buni man hamma odam sportda ko'radi mana futbolist bor to'g'rimi futbolchi odir ahmedov bor и mana paxtakorda yo boshqa mahalliy klubda butun umr ishlab yurgan o'ynab yurgan mm -hmm. o'yinchi bor mm -hmm. farqi bormi bor yo mana e, e, anaqa shomurodov hozir eldor shomurodov yo ya, yana boshqalari bor o'sha farqini ko'ryapsiz juda katta mana bizani ilmiy guruhimda ham o'sha chetda tajriba olib kelib shakllangan yosh olimlar No, farqi bor farqi katta o'shu uchun biza shunday qilishimiz kerakki o'sha talabalar uh, bakalavr paytida uh, bir hech bo'lmasa bir marta ikki uch oyga chiqib kelsa ana unda biza maqsadimizga erishgan bo'lamiz to'g'ri uh, u ham uh, ju bo'lar <laughs> juda ham muhim nega bilasizmi mana hozir siz uh, energiya manbasi haqida gaplashayotgandik neftni gapirib qoldik ikkita uh, nazariya bor nefti masalan bitta nazariyalardan biri shu uch yuz million yil avval daraxtlar mikroorganizmlar suv o'simliklari va dinozavrlarning qoldiqlari shu bitta joyga yig'ilaverganda yer qatlamlarini bosimi ostida qolib ketib bir yuz ellik gradusgacha qaynab neftga aylangan mana mana shu narsa haqida siz hozir hayron qolasiz achinarli holat nega uh. uh, gaplaringizga juda ham qo'shilaman shu tajriba almashinishi kerak haqida chunki man mana yaqinda shu neft qayerdan paydo bo'lgani haqida shu nazariyani aytib berganimda video chiqarganimda juda judayam ko'p odam hattoki bizani o'zbeklarni orasida juda yam ko'p odam hattoki dinozavrga ishonmasligi aniqlanib qoldi mana opros o'tkazdim so'rovnoma o'tkazdim yetti ming odamdan so'radim E, dinozavrlar bo'lganmi bo'lmaganmi deb so'radim yetti mingta odam javob berdi ulardan yetti yuztasi bo'lmagan deb javob berishdi ba'zi bir odamlar dunyo hattoki shu uch yuz million yil millionlab yillar mobaynida bor ekanligiga ishonishmaydi yer atigi o'n ming yil bo'lganku да bittasi umuman bittasi umuman ikki e ming yigirma uchinchi yilda yashaymizku qayerdan uch yuz milliony <laughs> oldinglar yeah, deb aytadi yo'q u man aytaman nima uchun bunday mana masalan man germaniyaga borganimda ularda bitta narsa bizadan farqi unaqa o'sha berlinda asosiy ko'chasi uh, invaliden trassa mm -hmm. invaliden trassa degani bu o'sha disabled anaqalarga invalidlarga juda katta anaqasi borda nogironlarga mana masalan uni hayotni shunday qilish kerakki nogironligini sezmaslik kerak endi o'sha invalidi trassada natur kunfunde bor natur kunfunde man sizga mana hozir tanaffusda aytgan edim texnishen muzeyim bor o'sha natur kunfundeda o'sha dinozavrlarni har xil shakldagi anaqalari keltirilganda qanday uni skeletlari bo'lgan hamma to, u to'g'risida to'liq ma'lumot olasizda o'sha uchun u uh, nemisdan so'rasangiz unaqaga uh, ishonadi chunki u yoshligidan o'sha nau borganda o'sha uchun man aytaman biza uh, bitta narsaga erishishimiz kerak man aytaman toshkent bu megapolis bu megapolis bu hamma nuqtai nazardan bu markaz endi mana hordiq chiqarish bo'yicha man aytaman teatr markazi yo so, konsert we'll markazi to'g'rimi endi biza toshkentni aylantirishimiz kerak ilmiy ommabop markazga ilmiy ommabop markazini atributlari borda o'sha atributlarini biza to'laqonli keltirishimiz kerak o'sha texnika muzeyi joyida bo'lishi kerak yo o'sha naturkunfud muzeyi to'g'rimi o'sha tabiiy fanlar muzeyi deylik tabiat tarixi ta tabiat tarixi hammasi joyida bo'lishi kerak agarda biza mana shunga o'xshagan narsa и keyin planetariy planetariya ham yuqori darajada bo'lishi kerak o'sha planetariyaga yoshligidan borgan bolalar kosmosga yana ko'proq qiziqishi kerak a o'sha uchun man aytaman agarda biza qiziqishni juda yosh paytida o'sha maktabga borguncha yo maktabniga e, borgan paytda shakllantirsak bu qiziqishni keyin e, yo'qotib bo'lmaydida mana shu qiziqishni biza keltirishimiz kerak keyin o'sha siz bergan savollarga u yuz foiz to'g'ri javob to, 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 topiladi o'sha uchun man aytaman bizada hozir e, biza bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak e, dunyoni rivojlanishi shunday ketyaptiki agarda aqliy rivojlanmasangiz hozir mana bitta narsa bo'lyapti oxirgi paytdagi revolyutsiya man yoqamni ushlab qolyapman hozirgi revolyutsion kashfiyotlarda mana hozir sun'iy intellekt kirib keldida hmm. yarim yil bir yil bo'ldi u sun'iy intellekt man bergan savolga javob beryapti uni bazasida bo'lsa faqat <laughs> mana ya, ya, yangi yigirma ikki yigirma uchinchi yildan keyingisii javob bermaydi lekin bu man aytaman bu mani e, kuchukcham deyman kuchukcha menga yordam beradi man unga kuchukchaga savol beraman le, bu uchun lekin man savol to'g'ri savol berishni bilishim kerak o'sha uchun to'g'ri savol berishni kuchukchaga bilishim kerak o'sha uchun shug'ullanishim e, kerak qanday qilib o'sha kuchukchadan unumli foydalanishim kerak to'g'rimi to'g'rii o'sha uchun mana sun'iy intellekt hozirgi kunda bu fantastika emas hozirgi hmm. hayotga ke kirib keldi bu qanchalik o'zgartiradi hayotni man bilmayman lekin o'zgartirishi aniq hozirdan o'zgaryapti mm -hmm. yana bitta qiziq fakt shu mm -hmm. qo'shimcha qilib ketamiz shunchaki shu narsani ta'limni tegganimizdan keyin um, odamlar mana masalan uh, ularga elementar mavzularga elementar javoblar kerakda да да masalan hozir mana siz dinozavrlar haqida gapirdingiz o'zi ta'lim haqida gapirdingiz suyaklari bor deb tushuntirdingiz ular shunaqa odamlar borki mani qalbimga juda judayam tegib ketdi shu narsa o'shanga oxirgi payt juda ham ko'p gapiryapman bu haqida masalan dinozavrlarni suyaklari bor bo'lsa ham muzeylarda turgan bo'lsa ham e bu rostakasm emas qanday qilib million yillar mobaynida suyaklar chirib ketmagan deb masalan doim odamlar savol berishadiki lekin o'ylab ko'rishmaydiki aslida shunaqa tuproq bor shunaqa qumlar borki ular mana shu suyaklarni toshga aylantirib qo'yib shu kompostlashga ya'ni anaqa chirishini oldini olib qo'ygan shuning uchun ular yo'q bo'lib ketmagan yo'q bo'lmaydi birinchidan bu tabiatda kalsiydan boshqa narsa yo'qda mana masalan hozir uh, o'ylasangizda qanday qilib unaqani yaratish o'sha e suyakni yaratish kerak elementlar bu tabiatda ham imkoniyatlar juda yuqori emas o'sha yozuvchiga o'xshaydi tabiatda yozuvchida yigirma oltita harf bor u uni juda yaxshi asar qilib nobel mukofoti olish kerak yozuvchiga oddiy masala qo'yilgan aytgan mana sanga qog'oz mana sanga yigirma oltita harf nobel mukofotini ol deyapti to'g'rimi bu tabiatda ham imkoniyatlar nima bu tabiat unaqaga bergan vodorod biam geliy даvay degan odam paydo bo'lsin degan to'g'rimi mana sizga vazifa to'g'rimi o'shann uchun imkoniyatlar juda anaqa chegaralanganda o'sha chegaralanganda o'sha nima dehqoni bo'lsa kalsiy ko'proqmi kalsiydan unaqa o'rganilib qaysi o'sha tabiat mutatsiya qilib shakllantirib shu paydo bo'lgan endi u suyakni tushirmasligi albatta unaqa muzlab qolsa tushirlmaydi deyish muzlagan go'shtni mana unaqaga qo'yib qo'ying milliard yil ham turaveradida to'g'rimi u muzlagan holatda chiqsa unaqa bo'ladi yo o'sha tosh sifatida qotib qolgan bo'lsa u ham turadi to'g'ri o'sha uchun buni unaqa analiz ko'rsatyapti undan boshqa narsalar ham topilyaptiku o'sha uchun man bitta narsani aytmoqchiman odam hayratlanishdan işte, to'xtamaslik kerak ha hayratlanish kerak man masalan kundan kunga hayratlanamanda o'sha qilinayotgan kashfiyotlardan qilinayotgan o'zgarishlardan bu hayratlar zamonida yashayapmiz biza juda baxtli insonmiz mana bunaqa juda o'zgar o'zgardida dinamika o'zgardi mana masalan hayot turmush tarzimizni ham agarda o'ttiz yil avvalgi turmush tarzini mm -hmm. taqqoslab bo'lmaydi qanchalik o'zgardi hozirgi mana anaqa pandemiya payti ham biza izolyatsiyani sezmadikda chunki mana bu kosmik texnologiyalar bizani izolyatsiyadan chiqarib keltirdi demak biza man bitta narsa aytmoqchiman odamzod boshqa darajaga chiqdi bu bu anaqa siz fizik jihatdan bo'lmasangiz ham mana bu vositalar orqali o'sha yerda qatnashishingiz mumkin bu narsa oldin yo'q edi hozirgi kundagi o'sha o'zgarishlar juda katta natijalar berdi man buni naqasida o'ylayman asosiy naqasi bir tomondan kosmik texnologiyalar ikkinchidan buni ommalashtirish kerak edi i ommalashtirishda man o'ylayman buni o'sha nusxalarni chiqarishda xitoyni hissasi katta hozir agarda olsangiz mana xitoyni elektronikasidan boshqa narsa yo'q u apple bo'ladimi mack bo'ladimi hammasi xitoyda chiqqan to'g'rimi o'sha xitoydagi mana shu elektronikalarni ommalashtirishi ommalarga yetib kelgani bu katta yutuq bo'ldi natijada bu Iı, elektron vositalar hammaga qo'l kelyapti va rivojlanish bo'lyaptida buni ishlab chiqarishni ishlab chiqarish ishlab chiqarish juda massoviy bo'ldida natijada o'sha tovarlarni narxi tushib hamma odam ishlatish imkoni bo'ldi bu, yeah. yeah. ah, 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 ah. bu, bu, bu narsa albatta o'zgartirishga keltirdi o'sha uchun man aytaman xitoyga man borganimda har borganimda u xitoydagi o'zgarishlarni ko'rib men aytaman bu hayrata bunaqa dinamika и biza ham mana oxirgi besh olti yilda bizada ham shunaqa dinamik o'zgarishlar bo'lyapti bu ham o'zini natijasini beradi juda judayam zo'r suhbat bo'ldi lekin shuni yakunlash uchun bu oxirgi suhbatimiz emas albatta sizni yana bir marta chaqirmoqchiman chunki juda judayam qiziq bo'ldi lekin bitta oxirgi savolim bor finishlash uchun A, mana doppler effekti bor doppler effekti bu bilishimizcha kanç, yulduz qanchalik bizaga yaqin bo'lsa u shuncha ko'k rangda bizga ko'rinadi qanchalik uzoq bo'lsa qizg'ish qizil rang bo'lib ketadi to'g'rimi qiil bu, kitağdı, a, a, bu hmm. doppler effekti hmm. mana eng uzoqda joylashgan yulduzlarni yoki o'sha jismlarni biza qizil ko'rinishda qizil rangda ko'ramiz a chegarasi çek, bormi uni ya'ni shu mana diapazon bor mana pushti ko'k bu bu tarafi ya'ni uzoq tarafi qizil u chegarasi bormi shu qizil yo ya, yo'q yani bularni as uzoq bo'lib ketsa bularni hammasi qizil qizil tomonga qizil tomonga yo'q chunki biza mana portlaganda mana chiqadiku uh anaqaar -huh. e, oskolok mm -hmm. bular bir birisiga nisbatan uzoqlashadi mm -hmm. o'sha uchun biza hammamiz bir birimizga -bir nisbatan uzoqlashyapmiz agarda galaktikani kuzatayotgan bo'lsangiz u qizil tomonga siljayapti mm -hmm. конечно chegarasi eng oxiri ko'rayotgan zetni biza bilyapmiz siz aytdingizku o'sha zet uch yuz million o'sha uch yuz million yil deyapsiz demak eng uzog'i bizaga o'n uch butun biza o'n uch butun o'ndan yetti deyapmizku o'n uch butun o'ndan to'rt milliard yil uzoqlikda joylashgan mm -hmm. yoq u qizil tomonga siljiydi chunki hammasi bir birisiga nisbatan uzoqlashyapti siz tasavvur qiling mana shar bor bora mm -hmm. sure. sharga uchta nuqta qiling mm -hmm. a b c qilib anaqa uchburchak qilingda uni ichiga sharga havo solgan saringiz a b c bir birisiga -bir nisbatan uzoqlashib uh -huh. ketaveradi bu koinot ham shunday har bitta galaktika bir birisiga -bir nisbatan lekin bu, bu bitta tajriba emas biza uh, astronomiya bitta tajribani tajribanida uh, uh, asoslangan fan emas uh -huh. bundan tashqari bizada o'sha o'ta yangi yulduzlarni portlashi bordi o'ta biz aytamiz o'sha super nova ban a deymizda yangi yulduz portlashi bir a o'shanida ajraladigan energiya bir butun o'ndan to'rt quyosh massasini c kvadratga ko'paytiramiz o'shanaqa energiya ajraladi bu bizada biz aytamiz bu standart sham deymiz o'shani galaktikada o'shanaqa standart sham portlashsa biza bu yerga kelguncha uni uh -huh. uh -huh. anaqasini e, yorug'ligini o'lchaymizda u ungacha bo'lgan masofani kvadratini beradi o'sha orqali biz natijani bitta dopler orqali nna qilmaymiz boshqa e, tajribalar ham bor bular bir birisi bilan birgalikda ishlatiladi tushunarlimi ha keyin' chunki biz u standart shamda qancha energiya ajralishini biz bilamiz o'shaing uchun bu yerdagi energiyasini aniqlab u yergacha bo'lgan masofani o'lchaymiz lekin savol mana bunaqa edi mana masalan qizg'ish rang ya'ni qizg'ish rang masalan indeksga bo'lib chiqsa masalan bir bu pushtiroq o'n bu juda judayam qizil deylikd yo'q qizil hmm. deganda bu u uh, buni anaqasi z tomonga e, e, lyamdasi oshyapti deganida de? bu u anaqa nima bu anaqad uh, shunaqa deb aytiladida uni ko'rmasangiz ham aytiladi bu просто energiyasi kamyopti degan o'sha fotonlarni energiyasi kamyapti u qizg'ish bo'lmaydi liniyasi u yoqqa siljiydi masalan u ko'k bo'lsa вообще ko'rinmaydi yon tomonga ham ketib qolishi mumkin uzoq bo'lsa o'sha delta lambdasi minus tomonga ketadi o'sha uchun anaqa qizil demak u unaqa ishlamaydi bu bu naqadan kelgan mana sizda to'rt mingdan yetti ming angstremgacha to'g'rimi anaqa yetti ming angstrem anaqa Iı, uz, uzun to'rt ming kalta o'sha qizil ko'kka o'shandan bo'linib kelinganda tushunari bu naqa odam yana o'zi kuzatgan narsasidan keladida tabiat ma, tupurgan mana masalan bu <coughs> aytadida yuz gradus deyddi yuz gradusni aytyapti mana, de mana suv deydi nolda deydi anaqa suvga aylanadi deydi yuz gradusda deydi parga aylanadi de. mana shuni deydi yuzga bo'lamiz deydi keyin o'sha bir gradus chiqadi deydi a bu yuz gradusda qaynaydi yerni ustida agarda man quyoshga olib borsam u balkim o'ttiz gradusda qaynaydi to'g'rimi uni u yerda nol uch bo'ladimi bitta gradus o'sha uchun man aytyapmanda buni suv suvga bog'lagani odam bilgan narsasiga bog'layaptida lekin bu anaqa tabiatga aloqasi yo'q buni o'sha uchun biza ko'p narsani bog'lab qo'yamiz o'zimizni bilganimizchada lekin bu tabiatga aloqasi yo'q tushunarli tushunarli rahmat kattakon juda yam zo'r suhbat bo'ldi juda yam mazza qildim rosa kuldim ham yaxshi man ham mana shu yerga kelgandan juda xursandman va mana shu buni podkastni ko'ruvchilar borda to'g'rimi man bitta narsa aytmoqchiman ko'proq o'qinglar ko'proq o'qisa agarda bu biza qanaqadir e, turtki beramizda aytamiz mana buni e, bunday e bo'ldi bunday e bo'ldi deb muhokama qilamiz lekin o'qigan odam yutadi qancha ko'p e, kitob o'qilsa o'sha kitobni e, do'st qilsa kitobdan olgan bilim e, naqadar charxlanib e, kallada qoladi и boshda qolgan ilm professionalizmni orttiradi agarda sizni kasbiy anaqalaringiz xarakteristikalaringiz oshsa siz kerakli odam bo'lasiz bu sizni maoshingizni oshiradi o'sha uchun man o'ylayman agarda bizani mana shu podkastni ko'rayotgan muxlislarimiz ko'proq kitob olib kitob o'qishdan zavq olib kitobni oshno qilsa katta natijalarga erishadi to'g'ri aytasiz rahmat kattakon bobomurod ahmedov edilar bizani mehmonimiz katta rahmat sizlarga katta rahmat salomat bo'ling charchamanglar